Склад larimizdan обзор larimizdan boshlaymiz. Xo'p, ko'rib turganingiz жатка склад imiz bo'ladi. Bu joyda har xil turdagi жатка matolarimiz bor. Однотонный deysizlarmi, gulli deysizlarmi, hammasidan sotuvimizda bor. Xo'p, undan tashqari готовый tayyor постель larni ham ishlab chiqarishni yo'lga qo'yib qo'yganmiz. Ko'rsanglar bo'ladi. Ikki kishilik turdagi постель larimiz mana shunaqa ko'rinishda bo'ladi. Juda ham chiroyli, размер ligi 1.90 ga 2.30 chiqadi. Наличка lari 50 70. Buni narxini aytib o'tib ketaman. Xo'p, narxi 93 ming so'm ikki kishilik, объемный oladigan klientlarimiz uchun. Xo'p, bir kishiligini ko'rinishi mana bunaqa ko'rinishda bo'ladi. Bularda sumkasini ham вкус inglarga qarab o'zgartirib berishimiz ham mumkin. Xo'p, har xil turdagi sumkalarimiz ham bor. Xo'p, bemalol bizga Nazar Home'ga murojaat qilsanglar, оптом narxlarda chiqarib beramiz. Xohlanglar materialni, xohlanglar готовый ni. Bunaqa xizmatlar Nazarov Home'da hammanglarni склад imizda kutib qolamiz. Sog' bo'linglar, charchamanglar.